Assalomu alaykum, Technobrand kanali obunachilari. Mana bugun 4-iyul haftaning yakshanba kunida sizlar bilan ko'rishib turamiz. Do'stlar, kanalim yangi kanal, qo'llab-quvvatlab, qo'ldan kelgancha podishka qilib turinglar. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, like bosib va obuna qo'yishni unutmang. Sizlar so'ragan videolarni birin-ketin chiqarib borishda davom etaman. Shu har bir videomga 1000-1000 like yig'ilsa, sizlar aytgan barcha mashinalarni biz atkaz chiqaraman, xudo xolosa va'da beraman. Sizlardan qo'llab-quvvatlash bizdan video. Qani bo'lsin, biz boshladik. So'ralgan videolar sizni kutmoqda. Qani ketdik. Xo'p do'stlar, mana ko'pchilik akukalarimiz menga telefon qilib daje zakaz qilishdi. Malibu dan ko'rsating, chunki Gentra'ni puliga Malibu olsak bo'ladi, deyishyapti. Marhamat, ko'rsatamiz. Malibu 1. 2013 yil ishlab chiqarilgan, 2016 yil sotib olingan. Rangi, xo'p, shokoladniy svet. Nimaydi? Shokolad, a, baqlajon ekan. Uzr, ochkida sal ko'rmay qoldim. Baqlajon svet ekan. Kraskamiz toza, faqat bitta kriloda qaysi tomon? O'ng tomon. O'ng tomondagi kriloda bir qarichlar shu petnochasi bor ekan mana shu yerlarda. Xo'p. Holatini ko'rsatib o'tamiz do'stlar, salonlar. Endi Malibu bar bir Malibu mana salonlar вообще komfort. Allah qarang. Do'stlar вообще arziydi lekin. Gentra'ni o'rniga buni olsangiz, chunki Gentra bilan Malibu'ni puli bir xil bo'lib turibdi. Mana bunaqa padlokotniklarni qarang. Вообще шикарный. Кожаный o'rtalar, mana bunaqa material. Orqalar koja sifati zo'r, mana plastmassalari miyaqki. O polni elektropaket, mexanika korobka ekan, gaz bormaga? Benzindan. Benzindami? Qancha yurgan? Xo'p, ideal ekan. 100 ming yurgan, halol probeg. Albatta. Diskalarda balonlarimiz hali yaxshi, qancha yuradi? Necha pul so'rayapsiz? $13,500. 13,500 tushib beramiz, bu aytilayotgan narx. Aytilayotgan narximi? O'tib beriladi. Xo'p. 5000 puli borga naqqa. 5000 naqd puli bor, qolganini 1 yilda bo'lib berishga. Kelishamizmi? Naqd puli bor hozir bir akamizni. Bo'lmaydi. Qayerda bu akamiz? O'zimiz 29 Zafarobod. O'zimni savxozimdan. Ishonchlida fermer, mayaga somon-pomonlar sotib beradi pulni. Niyat qilib ekan, короче, Gentra'ning o'rniga buni olaman, o'shani puli bo'layapti pashti deb. Naqd puli bilan kelsinlar o'zi. Naqd 5000 kelishar. A, faqat naqdga. Tushunarli, mana bitta akamiz zakaz qilishuvdi, faqat naqdga ekan. Xo'p, telefon nomerini aytingchagi. 98 kodi bilan 261 9600. Ko'ryapsiz, luklari bilan baqlajon svet. Ma'qul kelsa aloqaga chiqaveramiz, savdoni qilib gaplashsak bo'ladi. Do'stlar, mana yana bitta Gentra puliga Malibu bir olaman deganlar uchun Malibu 2015 yil chiqarilgan, 2016 sotib olingan. Shundaymi? Xo'p, oq rangda, kraskamiz top toza. İkinci pozisyada ekan salonimiz. Xo'p, holati, balonlar hali ideal. Saka diskada ancha yuradi. Gaz balonlar bor ekan. Ustalikmi? Ustalik gaz balon, temir. Xo'p, motorlarimizni ham ochib qo'yishibdi. Motorlar qanday aka? EcoTech xarajati yo'q, ha? Hali bir kurka bormadi ekan. 90,000 salonlarni ko'rsatsak, mexanika korobka ekan mashinamiz. Anaqa. Xo'p, luklari bilan qancha yurgan dedingiz? Ha, 99,000 yuribdi ekan. Salonlarimiz holati idealni yaxshi holatda, akkuratni minilgan. Bu tomonlarni ko'rsatsak, mana
Gördük, çikolları yakşı. Ne iş pul soru yapız bre? 15 bin dolar pası da. Gelişeğimiz. Buranın nama soradın bazar özü. Ya indi çıkayıp. İndi çıktı. İndi. O variantke bayağı ki 5 bin nak gelişeğimiz. Özümüzde teritoriyaga. Gelişip, çıralıkı birladıyken. Alakaya çıkayımız, o hazır nömerde sorup. Kan, ayetin için nömerde? 90'lik. 90'lik kodu bulan. 311. 311. 30.02. Yaxşı. Makul kegen bozu sağdan kılıyoruz. Ben bir de yana bitti kara mali bu eken. İgası çöte. Var mı İgası? Yok, İgası keçe kılıyor bitti. Hop. Yıl ne çeken bunu? 2008 yıl ahırgi Nexia 1'lardan dostlar. Hop, kanserler işliydi mi? Lama sen işliydi, bir tonç kraska işliydi. Lama joy işliydi, kraska radnoy diye şey yaptık hamız. Hop. Nasıl? Taza hamı joy. Motorlar Sonus ekonomişni. En hadavoy özümüzde. Salonu kurvaramız. Dostlar, Malibu rıçak. Pioneer Maytafon. Hop, video registratorlar var ekan. Tushunarli Malibu rullar, Kenwood kolonkalar, akuratni chiqollar yaxshi taqilgan, akuratni minilgan. Shumka qilinganmi aka? Shumka qilingan ekan. Shumka qilingan. Gaz balonlar 100 talik. Ne pul soruyapsız brat? 5.5 ming naqqa. Kelishiladi. Variantga bormi bo'lib berishga? 1-2 oyga. Gaplashiladi. Telefon nomerni bering. Aka, konsernerlar ishlaydi. 116 kodi. 90'lik. 90'lik kodi bilan 516. 516. 16. 16. 12. 12. Qayerdiki? Jizzax shahardan. Xo'p, video registratorlar bor dedik. Balonlarimiz o'rtacha, o'rtacha holatda. Eng muhimi kraska toza deyshapti. Bemalol tekshirtirib olaveramiz. Mana Nexia 1 so'raganlarga. Probegini aytmadim. 134 ming deyapti. Halol. 5.5 ming naq so'rayapti. Tushib beriladi. Aloqaga chiqaveramiz. Bunu kimdan ekan? Uyamsizdan. Yili 2005 yil, son stramblyor, konditsionerlar bor ekan, ishlaydi hamma joy. Hamma joy ishlaydi. Xo'p, moy poy yemaydi xadavoylar. Xadavoy karobka javob. Javob va 100%. Kraskamizgichi? Kraska kalinkalar bo'lgan. Kalinkasi qayer edi? Ijadan bir joy mana joy kalinka. Ha, ha, chirib qolgan. Chirib qolgan sasi. Ha, ha. Shunarli. Aha. Bo'lganda to'zdagi. Boshqa joy udorlari yo'q. Balonlar yangi. Xullas mana bu eshik burchaklarida kraskalar bo'lgan ekan. Asyujet qilib, chiroyli qilib chiqishgan. Xo'p, kolonkalar, salon qismini ko'ramiz hozir. Salonimiz. Xo'p. O'rtacha holatda. Nechta pul so'rayapsiz aka? 48 deymiz, 300 deb beramiz. 48 million. Naqqa kelishib beriladi. 40 naq bo'lsa ketadimi? Yo'q, yo'q. 40 ga bo'lmaydi. Hozir qancha qildi realni? Hozir endi kelganmiz aka. Endi ha. Xudolasi barakasini bersin deb qolamiz. Telefon nomerlarini aytingchi. 91. 91 kodi bilan 395 595 6099. 6099. Qayerdagi? Jizzax. Jizzax o'zingizda. Aloqaga chiqaveramiz do'stlar. Mana sizlarga Nexia 1. İkita yani bittasi radnoy, bittasi bunday o'rtacha. Hop, mana buni ham ko'rsatsakmi deyapman-da. Stalnoy donus ekan faqat bu, ko'ramiz. Hop, mana bu 2007 yil ekan, faqat donus motorda turibdi. Polnik kraska bo'lgan. Suyagi butun. Suyagi butun, balonlar yaxshi holati. Yangi ekan. Yangi ekan. Hop. Salonlarni ko'ramiz. Bunaqa pulchalari bor ekan. O'sha Nexia'ni ichi xullas. Polni kraska bo'lgan. Nech pul aka bu? 37 million. 37 million
Kelişib beriladi. Variantı var mı? Variantı ham bor. Kelishiladi, variantı ham. Variantı ham kelishiladi. Boyagi nomerlarga aloqaga chiqaveramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bu Nexia 2 ekan bu. Donus shota ishqozi kamroq, mana bu gibrid. Aga, assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Egasi. Qolsak bo'ladi, a, ketdimi? Yaxshi. Egasi bordan ko'rsatamiz. Mana bu yerda bitta sap sariq Spark turibdi. Xo'p, do'stlar, mana sap sariq Matiz Spark'tan ko'rsatamiz. Spoilerlar qo'yishgan, qarochi, haqiqiy taksi qilib qo'yishgan buni. 2010-yil. Oldingi rangi oq bo'lgan, keyin polni sariqqa bo'yashgan, suyagi butun deyishyapti. Saka diskalarda balonlar yaxshi holatda. Salon qismimiz. Mana. Tipolar Alcantara mi, yana bir balonlar mi? Xullas, rullar ham almashgan. Yaxshi taksiga minishga. Aka, litsenziyasi bormi buni? Necha yilga? Bo'ldi hozir aka. 2 yillik litsenziyasi bor. 2 yillik litsenziyamiz bor. Ha, tinmaydigan, ha? Ha, shaharda o'z to'lganlar. Ha. Necha pul? 45 million. 45 million. Boyaq endi shu 15-20 million pulni topib, bir taksi qilib, ro'zg'or terib ataman deganlarga beramizmi? Yo'q, naqdga sotamiz. Ha, faqat naqdga. Faqat naqdga ekan do'stlar. Bir ikki oyga ham bo'lmaydimi bo'lib berishga? Bo'laveradi. Ko'ryapsiz-ku, xarxta pul yo'q, to'g'risini aytish kerak-da. Mendan so'rayapti, bo'lib berishga topib bering deganlar bor. Xullas, kelishamiz ekan, unisiga ham telefon nomerini aytamiz aka. 90 kodi bilan 180 1858. Jizzaxda o'zida mana 2 yillik taksi litsenziya shartnomalari bor ekan. Aloqaga chiqaveramiz. Xo'p, do'stlar, Lacetta, G-Svetta kraskamiz освежит qilingan, yili 2013-yil. 1.8 motorda, motor o'ziniki. Rodnoy ekan, balonlarimiz o'rtacha holatda, kraskamiz освежит qilingan dedik. Xo'p. Mashinamiz avtomat korobka, lyuklari bilan. Salon qismini ko'rib olsak, yaxshi chuqurlar taqilgan. Avtomat korobka, lyuklari bilan. Gaz bor-a? Bor, bor. Nechtalik? 3 talik gaz balon ekan. Mana. Nech pul so'rayapsiz? 7000 lira. 7000 pasida. Bir nima so'rami bozor? Debdi. Qancha shtobi o'shandan tepada ozroq qo'shiladimi? 2 debdi. 6200 dollar so'ragan. Ozroq qo'shsa ketadi. Undan pastiga yo'q. Variantgacha. Faqat naqdga ozroq qo'shilsa ketib qoladi. Tushunarli, tushunarli. Xo'p. Telefon nomerini aytingchi. 91lik. 943. 943. 6600. Qayerdiki? Jizzax. Jizzaxdan. Do'stlar, ma'qul kelgan bo'lsa, avtomat mana Lacetta aloqaga chiqaveramiz. Xo'p, do'stlar, Lacetta ishqibozlari uchun ikkita Lacetta ko'rsatamiz. Ekoi ham oq rangda. Hozir bundan boshlaymiz. Yili necha dedingiz? 2010-yil kraskamiz. Mayda-mayda bor. Chaqa-chuqasi bor. Ha, 20% bor ekan. Yaxshi. Balonlarimiz yangi ekan, saka diskada. Suyak butun atak. Suyak butun avtomat korobka lyuklari bilan. Qancha yurgan? Amaki, qancha yurgan? 300 mingdan o'tgan. 300 mingdan o'tgan. Gaz balonlarimiz? Yustalik, temir, metan, gaz balon. Nech pul so'ralyapti bu? 6800. 6800 so'ralyapti ekan. Bozor bir nima so'ram? Nimada ketyapti? 6800 dan pastda kelishamiz. Bunisichi? 6400. Bu 6400 yili? 2009-yil 6400 deyapti. Bu endi prostoy ekan, mexanika. Mexanika, prostoy. Yurgani? 5.5, ya'ni 550 ming yurgan.
Hop, kraskamız. Ne mayda kraska? Maydaları bor ekan. Hop, Lacetti shkozlar uchun marhamat, nomeri bilan aytamiz. Aytingchi. Telefon nomeri 90lik. 90lik kodi bilan 297 55 11. 55 11. Jizzaxda o'zidan, ha? Ekoyim. Bo'ldi do'stlar. Mana aloqaga chiqaveramiz. 2 ta Lacetti bir joyda.